Hazırda bu Samsung smartphonlar içində ən arzonlu tamamından, ən arzonluğu tamamından birinci orunda duradı bu smartfon. Və bu smartfonun narxı ofisialni şu Rusiyada 6000 rubl sotilyapti, şu 5990 rublga sotilyapti magazinlarda və özümüz pulda bu 786 000 sum bo'lyapti özümüz sumda. Va bu narxda o'ylayman arzimaydi bu. Sababi juda ham masalan past protsessor qo'yilgan bunga va kamerasi umuman o'zi Android Go nimasi turibdi. Bu yerda kesilgan nima varianti qo'yilgan bu yerda. Umuman o'zining puliga arzimasligi shulardan o'zi bilsa bo'ladi va bu yerda mana orqa qismi ochiladigan smartfon orqasi ochiladi va akkumulyatori ham mayda o'ziga masalan balkim yarashadir, lekin akkumulyatori 2600 mAh soatiga sig'imi. Ko'rib turganingizdek mana 2600 mAh soatiga deb yozilgan. 2009-yilda chiqarilgan brendli smartfonlar ichida bunaqa masalan boshqa brendlar ichida bunaqa smartfon orqa qismi ochiladigan smartfonni uchratmaysiz. Masalan, hozirda Redmi Xiaomi kompaniyasidan Redmi Go chiqarilgan. Redmi Go eng arzon 5000 rubl turadi Rossiyada. U smartfonni ham orqa qismi ochilmaydi, orqasi umuman ochilmaydigan va akkumulyatori 3000 mAh soatiga sig'imi u yerda joylashgan. Bunda esa 2600 va orqa qismi ochiladi. Smartfonni artib qo'yilgandi va hozir men shu videoga olishda orqasini bir ochib yopganimda qanchalik masalan barmog'ingizni mana orqasida chiqqanini ko'rib turibsiz. Juda ham tez orqasida barmog'ingizni qoladi va ekrani masalan sirpanchoqligi yaxshi, masalan sirpanchoq emas, qanaqangidir qo'lingiz qotib qoladimi? Bu smartfon o'ylayman 6000 rublga arzimaydi. Bu smartfon taxminan shu 4000-4500 rubl sotilganda arzirida o'zini masalan shu stasionarsida. Va bu protsessor masalan Go protsessor qo'yilgandan keyin bir nechta o'yinlar va shu programmalarni o'zini masalan shu Light masu yo'q Go masu shunchaki o'zi asosiy shu programmani o'zini ustanovka qilish juda ham masalan bunga ishlamaydi yoki ustanovka bo'lmaydi yoki ustanovka bo'lsa juda sekin ishlaydi. 10000lik smartfon Samsung Galaxy A10 yonida juda ham katta farq qiladi. Bu ikkala smartfonning o'rtasidagi narx 4000 rubl farq qiladi va hozir bu ikkala smartfonni ham ekranni eng baland yorug'likka qo'yamiz va o'zingiz ko'rib qanaqa chiroyliligini ko'rishingiz mumkin. Va bu smartfonni masalan 10000lik smartfon deb o'ylamaysiz, juda ham masalan bezramishli ekrani juda ham chiroyli ko'rinadi va buni oldida juda ham qimmat ko'rinyapti. Men shunday deb o'ylayman. Bu smartfon Samsung G2 Core juda ham xotirasi ham juda ham mayda, juda mayda. 8 GB'ga 1 GB tezkor xotira. Tezkor xotirasi juda ham kichkina. Masalan, bir 5ta 6ta prilojeniya ustanovka qilsangiz, uje sizga tepada uvdimlenya keladi, xotirangiz to'ldi deb. Juda ham bu masalan smartfon uchun kerakli narsa bu xotira asosiy. Masalan, siz prilojeniya ustanovka qilasiz, o'zini prilojeniyasi masalan asosan ishlatmaydi odam. Shu va udalik qilib ham bo'lmaydi bu prilojeniyalarni. Bu smartfonda esa 2 GB tezkor xotira va 32 GB asosiy xotirani tashkil qiladi. Shuning uchun ekrani ham juda ham farq qiladi. Bu yerda TFT ekran qo'yilgan. TFT ekrani yon tomonda juda ham sifatsizligi bilinadi. Mana bunda ko'rishingiz mumkin. Yon tomonda juda ham chiroyli ko'rinyapti va takt qismidan ham va tepa qismidan ham. Bunda mana ko'rib turganingizdek qorayib qolyapti. Ranglari o'zgaradi ekranni yon tomondan. Bunda ko'rib turganingizdek juda ham chiroyli ko'rinyapti. Bunda IPS ekran, bunda TFT ekran. TFT ekran hozirda brendli smartfonlar, masalan Xiaomi Honor yoki Samsung nimalarida ko'p nimalarida uchratmaysiz. Bu Samsung shu eng arzon smartfonida qanaqangidir shunaqa ekran qo'yilganiga hamma shu o'zi hayron.
TFT ekran o'zi 2018-2019 yilda pastli bunaqa brend rate smartfonlarda umuman uchratmaysiz. Ko'p masalan smartfonlarda eng shu arzon nima shu IPS ekran qo'yiladi, bo'lmasam AMOLED ekran qo'yiladi. Bu AMOLED ekrani eng qimmati hisoblanadi. IPS shu undan keyingi ekran desak ham xato bo'lmaydi. Siz agar masalan 10,000 smartfonga kuchingiz yetmasa, bu masalan 6,000 rubl turadi, bu 10,000 turadi shu ofitsialli magazinlarda. Unda kuchingiz yetmasa, bunaqa smartfon Xiaomi'ni maslahat bergan bo'lardim. Bu smartfon ekrani ham HD va bu yerda esa даже HD ekran qo'yilmagan, shunday bilinib turibdi o'zi. Bu yerda men bu yerda ham HD plus ekran qo'yilgan. Bu smartfonda ekrani HD va kamerasi va hamma tomonlama masalan juda ham sifatli bo'lgan smartfon bu yerda ko'rib turganingiz bu Redmi 6A smartfoni. Bu taxminan shu 1,000 so'm, 1,200 so'm va eng ko'pi shu 1,500 atrofida bu Samsung G2 Core'dan farq qiladi. Bunisi esa masalan 4,000 farq qilsa, bunisi 1,000 so'm yo 1,500 rubl farq qiladi. Siz 1,000 rubl kelinki 1,500 rubl ortiqcha shu pul sarflab bu smartfonni olsangiz, Xiaomi 6A smartfonni olsangiz, siz 2 GB tezkor xotira va 16 GB asosiy xotiraga ega bo'lasiz. Bu juda ham yaxshi tomonlama va kamerasi ham orqa asosiy kamerasi 13 megapiksel, bunga 8 megapiksel juda ham past bunga. O'zini pulidan ortig'i bilan masalan bu javob beradi. Masalan, bu yerda ekranni siz qulfdan yuz ko'rinishi bilan ochish imkoniyatiga ega emas. Bu Samsung G2 Core'da bunga yuz ko'rinishi bilan qulfdan ochishingiz mumkin va bunda masalan bu smartfon umumiy smartfonda ham ikkita ekranga ursangiz ekran yonmaydi. Bu smartfonda esa yonadi. Ekran ikkita ursangiz ekran yonadi. Bu tomoni ham juda ham zo'r tomon desak xato bo'lmaydi va bunda ham mavjud emas unaqa narsa. Bu smartfonda yana smartfonni ko'tarsangiz ham yonadigan shu funksiyasi bor, rejimi bor. Bu smartfonning ichidagi ramasi va orqa qismi plastikdan yasalgan. Bu Samsunglarda yaltiroq plastik bo'lsa, Redmi 6A da esa metalga o'xshagan plastikdan yasalgan. Bu barmoq izi kamroq bilinadi bunga. Masalan, bularga esa juda ham tez barmoq izi bilinadi va bularda hech qanaqangi Gorilla Glass'ga o'xshagan himoya qoplamasi yo'qligi bois bular tez, masalan, juda ham tez tirnalishi mumkin va juda ham xunuk ko'rinib qolishi mumkin. Shuning uchun bu o'shala smartfonda ham smartfonni sotib olmoqchi bo'lsangiz, bularga darrov shu sotib olganingizda chiqib sotib olishni ham unutmasligingizni so'rab qolgan bo'lardim. Bu smartfon Samsung smartfoni G2 Core 6000 rublga va o'zimizda so'mda 786,000 so'mga arziydimi yo'qmi? Shu men o'ylayman arzimaydi. Siz o'z fikringizni kommentariyada yozib qoldirishni unutmang.